5-o'yinga xush kelibsiz. Hozir siz 3 kishilik 8 ta guruhlardan birining a'zosisiz. Qo'riqchilarimizdan birini kuzatib boring va u o'yindagi taqdiringizni hal qiluvchi xonalardan biriga olib boradi. Hozir nima bo'larligini bilmayman to'g'ri. Slishim bor. Men hozir 2 soatlik taymerga start beraman va shu 2 soat ichida orangizdan 2 kishi xonadan tashqariga chiqadi. Xona ichida qolgan ishtirokchi o'yinni tark etadi. Ana endi ishtirokchilarni asl yuzini ko'rish vaqti keldi. Xonada kim qolishini aniqlaydigan har qanday o'yinlar taqiqlanadi. Agar vaqt tugaganida ishtirokchilar o'zaro kelisha olmasa, 3 ta ishtirokchi ham o'yinni tark etadi. Qanday qilib do'st bo'lgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa dushman ham bo'lib qolishingiz mumkin. Vaqt ketdi. Hammanglarga omad ishtirokchilar. Bu shoudagi eng qiyin vaziyatlardan bittasi edi. Haqiqat shundaki, hamma o'yinda qolishni xohlaydi. Bir necha soat oldin bu 3 ta ishtirokchi do'st bo'lib o'yinda ishtirok etishgan edi. Endi esa shouda qolish uchun kim qurbon bo'lishini aniqlash kerak. Hamma har xil yo'l. Mol mulkni yarmini menga berasan degan. Ana shu ayam bo'yinda turib, akam 23 ga kiryapti. Uylantirishga yoshga katta bo'lib qolgan. Tanlashimiz kerak-da. Og'alar hozir bitta odam tanlashimiz kerak. Telefon nomerlar olinadi, pul mayishdan ketiladi. Buni o'zimiz uchalamiz chiqib ketamiz deyishimiz mumkin, lekin shansiz yutqizamiz-da. Yutqizamiz. Sizlarga aytgan edimmi, do'stligingiz uzoqqa cho'zilmaydi deb. Beshinchi o'yin bo'lsa, finalga 10 o'yin chiqadi. Vaziyat asta-sekin jiddiylashishi boshladi. Mag'lan, uchalamiz ham chopilalayapmiz. O'shanlar hech kim xafa bo'lmaydi. Finalga boradimi? Barini oladimi? Yuz-yuzdan eko'ngizga beryapti. Shu o'zimga xavotir. Hammamiz o'sha pulni yutish maqsadida shayga kelganmiz-da. Prosta chop borish menimcha to'g'ri kelmaydi. Do'stlar, men masalan senga ovoz beraman. Yo, kelishalikam. Vakansiya boraman ekan. Vakansiya borasan va 10 da vaqtga yetishmasam bo'ladimi? Uylanishim kerak. Mana dadam uylantirmaydi. Dadam ichadi deb qo'ydi. Er kishi uylanish uchun o'ziga pul yig'ish kerak. Agar xafa bo'lmay, men sizga ovoz beraman. Men ovoz beraman. 5000 dollar qaysi. Uncha odamni hayotini o'zgartirib oladi. Rozi bo'lsangiz, rozi bo'lmasangiz, peshanamizga o'zini ham o'z uchalamiz ham chiqib ketamiz hozir xonada. Mana nihoyat bitdi mana. Bir-biriga bilan kelishib berishibdi. Xo'sh. Kelishib oldik. Ko'zonim ikkovimizga yo'l bergan.